Talabalar hazır mıyız? Jahon Adabiyoti dersida George Orwell hayoti va uning ijodi hamda molxona asari tahlili bilan tahlili mavzusini ko'rib o'tamiz. Dastavval George Orwell hayotiga nazar soladigan bo'lsak, Angliya adabiyotining yetuk vakillaridan biri. George Orwell taxallusi asos ostida asarlar yaratgan yozuvchi, jurnalist Erin Blair'dir. Erin Blair ingliz yozuvchisi, publitsist hisoblanadi. U Hindistonning Motihari shahrida Britaniyalik savdo agenti oilasida tavallud topadi. Orwell avvalo Kiprian maktabida tahsil olgan. 1917-yilda esa Kiprian nomli stipendiyaga sazovor bo'ladi. 1921-yil Eton kollejida o'qiydi. 1922-yildan to 1927-yilgacha Birmada kolonial politsiyada xizmat qiladi. So'ng ancha vaqt Buyuk Britaniya va Yevropada yashaydi. O'sha paytda u badiiy nasr va publitsistikani yozishni boshlaydi. 1945-yildan George Orwell taxallusini qo'llay boshlaydi. 1937-yilda esa Ispaniyada Frankoning fashistik tuzumiga qarshi urushda qatnashadi. Ijtimoiy va madaniy xarakterda ko'pgina esse va maqolalar yozadi. Ikkinchi jahon urushi davrida BBC'da antifashistik ko'rsatuvni olib boradi. Uning molxona asariga to'xtaladigan bo'lsak, molxona yoki yumshoqroq nom bilan tarjima qiladigan bo'lsak, hayvonlar saltanati qissasini yaratgan. Hayvonlar saltanati qissasida ochlik, kasallik, o'lim mavzulari ilgari suriladi. Biroq bunda barchadan fojialisi qo'rquv hisoblanadi. Asar qahramonlardan biri Napoleon va uning jazo atriyati saltanat fuqarolarni ruhan sindiradi, ma'nan yo'q qiladi, rasman ozod, ma'nan esa qullik boshlanadi. O'z boshimchalik, diktatura hayotni izdan chiqaradi. Napoleon qo'rquv va o'limni ramzga aylantiradi. Napoleonning qo'rquv va o'lim ramziga aylanadi. Hayvonlar ertayu kech ishlar, lekin bir ikki bo'lmaydi. Qashoqlikdan boshlari chiqmaydi. Ertangi kunga umid so'nadi. Maxsus koloniyalarda Napoleon tarbiyasini olgan hayvonlarning bolalari o'z ota-onalarini o'ldirishdan tap tortmaydigan jallodlarga aylanadilar. Albatta, tomoshabin bu obraz va ramzlarda hikoya qilingan voqea Orwellning shu asar asosida suratga olingan filmidan ham tasvirlarda ko'rishimiz mumkin. Orwell asarlari 80-yinchi yillar oxiridagina tarjima qilina boshlaydi. Orwell asari sho'ro tuzumini fosh qilishda o'sib kelayotgan ozodlikni anglash jarayoniga xizmat qiladi. Orwell bu asar orqali Gitler va Stalin yaratgan tuzum va uning fojiasi haqida deb bo'lmaydi bu asarni. Bu asar umuman totalitarizm va qullik psixologiyasi haqidadir. 1945-yil mazkur asar e'lon qilinishi bilan adabiyotshunos Arthur Kessler yangi Swift paydo bo'ldi degan so'zni ishlatadi. Aynan shu Kessler 1950-yil Orwell qabri ustida shunday yozuvlarni qoldiradi. Kelajakdagi adabiyotshunoslar Orwell o'z ijodida Swift va Kafkani birlashtirganini tan oladilar. Demak,
Orwell bu asarda kelajakdagi dunyo jamiyatini totalitar iyerarxik tuzum qilib tasvirlaydi. Bu tuzum o'tkir jismoniy va ruhiy quldorlik jamiyati bo'lib, u umuman qo'rqinch va nafrat bilan to'ylaydi. Aynan shu kitobda mojaroviy mashhur katta akasini kuzatmoqda deb yozilgan, shuningdek ikki fikrlilik, fikriy jinoyat kabi keng yoyilgan terminlar uchraydi. Molxona novella ba'zan novellaning 1984 romani Molxona novellasining davomi hisoblanadi. Orwell kelajakda dunyo jamiyatini totalitar iyerarxik tuzum qilib tasvirlaydi. Bu tuzum o'tkir jismoniy va ruhiy quldorlik jamiyati bo'lib, u umumiy qo'rqinch va nafrat bilan to'la. Aynan shu kitobda mojaroviy mashhur katta akasini kuzatmoqda deb yozilgan. Asarni qisqacha mazmuniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, asarda Mayor laqabli yovuz cho'chqa obrazi uchraydi. Mayorning shogirdlari va isoshlar bo'lgan cho'chqalar boshchiligida firmada inqilob sodir etiladi. Inqilobchilar shiorlari juda ohangrabo, maftunkor, savodsiz hayvonlar dastlabki harflarni tenglik, birodarlik, adolat so'zini yozish bilan o'rganishadi. Va bu ishoralar ularning hayot mazmuniga anglanadi. Omi va sodda hayvonlar haqiqatdan ham tenglik kelganda, endi hayvonlarga hech kim xo'jayinlik qilmasligiga, olamshumul ozodlikka erishganliklarga ishonadilar. Hayvonlar o'z davlatini, davlat tizimini, bayrog'ini, gerbi va kitoblarini yaratishadi. Bu ulug' ishda ularga qo'ng'ir cho'chqa Napoleon boshchilik qiladi, biz yuqorida aytib o'tgan. Dohi Napoleon boshchilik qiladi. Ular Napoleonni dohi deb biladilar. Napoleon bilan kelishmagan barcha hayvonlar ta'qib ostiga olinadi va qatl qilinadi. Firmada shu tariqa qatl-ovm va qo'rquv saltanati Firma shu tariqa qatl-ovm va qo'rquv saltanatiga aylanadi. Orwelldan ikkita katta nasriy asar, totalitarizmni fosh qiluvchi esselar meros qilib bo'lib qoldi. Demak, Molxona asarini qisqacha syujetida shunday hodisalar bo'ladi. Demak, Napoleon hokimiyat tepasiga keladi va Napoleonning tizimiga ishongan bir qancha hayvonlar o'z umrlarini, aziz umrlarini kimlarningdir qo'liga, qo'lida o'yinchoq bo'lib o'tkazishga majbur edilar. Bu yerda yana otlar obrazi uchraydi. Yoki Snowbot obrazi uchraydi. U endi o'sha davrda qolgan hayvonlarga nisbatan ma'rifat ulashuvchi. U o'sha shamol tegirmoni yaratish g'oyalarini ilgari surat dasturlarini ishlab chiqadi. Biroq Napoleon uni hokimiyatdan ketkazish uchun har vaqt qulay fursat poylaydi. Va bu natijaga erishadi ham. Uni maxsus o'zi tarbiyalagan it bolalar yordamida yengadi va u yaratgan yaratiqlarni o'ziga o'ziniki deb e'lon qiladi. Biroq natijaga erishmagan chog'larda unga Snowbot sababchi bo'ldi degan fikrlarni keltirib o'tadi. Bundan tashqari ot obrazi bor bu yerda. Bitta ot ikki kishini ishini qiladi. Shunday ishlasam, demak men yaxshi yashayman deb o'ylaydi. Xom xayolga, taassurotlarga beriladi. Biroq u ham yaxshi yashay olmaydi. Asar syujetiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, hayvonlar obrazi ortida totalitarizmdagi o'sha haqiqiy jamiyat manqurtlari ko'rsatib beriladi.
va buning natijasida aziyat chekadigan xalq ko'rsatiladi. Biroq asar yaratilgan paytda qizig'i shundaki, u o'z mamlakatida chop ettirilmaydi. Ilk marta o'sha Fransiyada chop etiladi, shundan so'ng o'z mamlakatida 14 yil o'tib chop qilinadi. Asarni chop ettiriladi va asarda Napoleon obrazi o'zgartirilgan holatda Fransiyada chop ettiriladi. Lekin keyinchalik boshqa tarjimalarda qilinganda u Napoleon ekanligi, o'sha qahramon Napoleon ekanligi aniq bo'ladi. Demak, inson o'z haqqini bilmasa, uni hayvondan birinchidan farqi qolmaydi. Haq-huquqni ham bilish kerak va uni o'rnida qo'llay olish kerak talabalar. Jamiyatni deydi, e'tibor bergan bo'lsangiz, Fozil odamlar shahri asarini Farobiyni varaqlasangiz, 3 toifa odamlar qutqaradi deydi. Ziyoli, o'rta hol va boy, yuqori tabaqa. Ularni zanjirga o'xshatadi. Agar shu zanjir orasidagi bitta tugma, bitta zanjir uzilib ketsa, butun bir jamiyat vayron bo'ladi va dars ketadi degan fikrlarni ishlatib o'tadi. Yo'q bo'lmasa, Yusuf Xos Hojibning Qutadg'u bilik asarini varaqlab ko'rsangiz, u jamiyatni 3 oyoqli stulchaga o'xshatadi. Shu stulchaning oyoqlaridan biri nogahon sinib ketsa yoki dars ketsa, butun bir jamiyat o'sha stulchadek qulaydi. Tarixda biz ko'p mamlakatlarni ko'rganmiz. Tug'ilgandan deyarli yo'q bo'lib ketgan mamlakatlarni ko'rganmiz. Tanazzulga uchragan davlatlarni ko'ryapmiz bugungi kunda ham. Yo'q bo'lish arafasida. Demak, bu mamlakatni, tilni saqlab qolish bitta davlat lavozimida ishlaydiganlarni emas, har bir yoshni vazifasidir. Har bir yosh, har bir kishining vazifasi muqaddas burchidir. Tilni saqlamoq, vatanni, yurtni saqlamoq bizning muqaddas burchimizdir. Masalan, ajdodlarimiz qancha jang jadallar, qon kechib bizga shunday ozod va obod vatanni meros qoldirdilar. Biz ham o'z farzandlarimizga, kelgusi avlodga meros qoldirmog'imiz lozim. Bu bizni qondan qonga o'tib yuruvchi burchimizdir. Shu maqsadda barchalarga tavsiya etaman. Molxona asarini to'liq variantini o'qib chiqib, undan keyin 1984 romani bilan ham tanishinglar. Uyga vazifa sifatida siz obrazlar olamini tahlil qilasiz. Ya'ni qanday tahlil qilinadi? Bunda siz grafik organizer metoddan foydalansangiz, juda yaxshi natijaga erishasiz. Masalan, bir tomonda ijobiy obrazlar, bir tomonda salbiy obrazlar, bir tomonda joy nomlari asarda qo'llangan, bir tomonda esa asarda tugun vazifasini o'tagan predmet nomlarini keltirasiz yoki voqea jarayonlar nomini. Va shu to'rttalasini birlashtirsangiz, grafik organizer paydo bo'ladi. Bu sizga bir umr dasturlar amal bo'lib xizmat qiladi. Butun o'sha 80 betlik kitobni shu bittagina metodga sig'dirib, o'zingizga sig'imlashtirib olasiz. E'tibor uchun rahmat sizlarga. Tashakkur.